Ramazon o'tardi, esingizdami? Xullas, men hamma hududni chizib chiqdim. Sen mana pastan hududiga borasan, B hududga, tushundingmi? Ne bu pastani hududi? Chunki ular faqat shikkalat beradi. Biz sen bilan mana ikkita domga boramiz, tushundingmi? Keyin oxiri bo'lib turib, pitakda ko'rishamiz. Bo'ldi. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Ketdi. Doni 10 min berdi. Voy, men ham kiraman o'shapti. Davay. Haqiqatan pastli ekan. Shikkalat berdi. Hozirgi payt Ramazon. Ramazon yetib keldi ishingizga. Qo'chqada o'lsin beshingizga. O'choqda kul, karmonda. Pul beraymi sanlarga nima? Yo'q, ana telefon nomeringiz bersiz, hozir SMS keladi. Open budjetmi? Hozir kelib ketsan, og'aylaring bor-ku, qitqib yubordilaring. Ketding unda. Yo'q, buyur. Nomoda ikkinchi nomeringiz yo'q-a? Bajon. Hop.